Demek birinci round. Chap qo'lda darqola, low kick ortidan. Qanday bosim ishlatyapti. Zarbani shunda Boburga qarshi jang olib borish biroz qiyinroq bo'ladi Tohirjon Murodovga. Mana bu yerda chap qo'l yondiraplama zarba o'tdi mo'jalga bordi. Biroz muvozanatni yo'qotgan Jonlayt vakili. Va yana zarbalarni shunga kirish kechyapti Asfa Parterdan. Umid qilishmayapti ochiq jang. Siz o'zingizga taqdim etishmoqda o'zini ham bir-birlarini ham ayamagan holda hozir Bobur Abdulazizov oldinga qarab tashlandi va bu yerda bir qancha zarbalar yo'llashga harakat qilib ko'rmoqda. Back down amalga oshirish ko'rinmoqda Qashqadaryo viloyati vakili Shahrisabzdan. Va bu yerda bog'lash ko'rinib ko'rmoqda. Bobur Abdulazizovning zarbalari qanchalik og'ir ekanligini hozir ko'rdingiz. Va chiqarib yubormaslikka harakat qilyapti. Umuman kuzatuvsiz boshlashdi mana shu jangni. Umuman qadrli do'stlar. Bog'lab oldi. Bog'lab oldi hozir. Raqibni umuman harakatsizlantirishga majbur qildi va tik turgan holda jang davom etadi. O'ng qo'lda mana shu qisqa masofada yo'llagan zarbasi biroz ta'sir qilgan ko'rinadi va jang davom etadi. Ah, kuzatuvsiz, nazoratsiz, shiddat bilan boshlangan jang davom etadi. Siz o'zingiz ham uni kuzatishda davom etamiz do'stlar. Va overhand chap berdi. Oktagon chetida kurash. Bobur o'zi jangni imkon qadar hozir parterga o'tkazishga harakat qilib ko'rmoqda. Mana bunday takedown amalga oshirmoqchi edi ammo imkon bo'lmadi. İmkon bermadi raqib. Abdulazizovga yana takedown amalga oshirishga harakat qilmoqda. Tizzada zarba. O'zga xos hozir tek davomini oshirmoqchi edi. Masofani darhol uzoqlashtirdi. Zarba almashinuvi. O'g'ir zarba yo'llagandek Bobur. Yana zarba almashinuvi. Low kick ortidan. Va tek davom ko'ramiz Abdulazizov ijrosida. 2 daqiqalik vaqt bor. Ha, tek davom bo'ldi. Ikkinchisi mana shu raundning o'zida. Oyog'ini imkon qadar balandroq ko'tarishga harakat qilmoqda Oxirjon Murodov. Bobur vaziyatni nazorat qilyapti ammo hozircha hujumga o'tganicha yo'q. Unga imkon bermayapti. Oh, mana zarba. Qorong qismiga ikkinchisi. Kuchli tarzda yo'llashga harakat qilmoqda mana shu zarbalarini. Oyog'ini ishlagan hozir qayta yiqitishga harakat qilib ko'rmoqda. Zarba yo'llash mumkin emas. Voh, qanday kuchli zarbalar. Vadada Xon Hasanov vaziyatni diqqat bilan nazorat qilish kerak. Bobur Abdulazizov van chigini kuchli zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Og'ir ahvolda yo'q, bu zarba o'tmadi. Mana bunisi o'tib bo'ldi, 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 bo'ldi. Dadajon, yutdim, dada. Sizga va'da qilganman, birinchi raundda yutdim, dada. Nakavut bilan qizil boshlik ostida jang olib borgan Bobur Abdulazizov g'alaba qozondi. Va Bobur Abdulazizov qo'li baland ko'tarmoqda. Nakavut bilan